Nega havo o'chib qolmayapti? Gaz o'chgan, svet o'chgan, haligi suv o'chgan. Nega havo o'chib qolmayapti? Tasavvur qiling, shu hamma butun dunyodagi bor tirik jonzotga yetayotgan havo 2 minut o'chib qolsin. 2 minut o'chsin. Kim qoladi? Dunyo yaralgandan beri, odam safiyulloh yaralgandan beri shu davrgacha milliard insonlar, milliard mahluqlar yashab o'tdi, yashayapti. Hammaga birday yetyapti bu ne'mat. Buni manbai qayerda? Qayerda ishlab chiqaryapti? Xudoga beadad shukr qilish kerak. 5 mahal emas, 50 mahal namoz o'qisak kam. Biz noshukur, biz tuzni yeb tuzliqqa tuparadigan biz noshukur bandalar mana shu musaffo havoni shundoq og'zi burnimizni to'ldirib fuysanga, o'zingga ham, ne'matingga ham deb shu musaffo havoni sigaretni tutuni bilan atrobotga qilib yutyapmiz-da.